Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda Italiya A seriyasining 12-turida hamyurtimiz harakat qiladigan Rimni Roma klubi Verona mehmoni bo'lib muhim g'alabani qo'lga kiritdi. Dastlab mezbonlar safida Davide 27-daqiqada hisobni ochgan bo'lsa, 36-daqiqaga kelib aynan mana shu Davide uchning o'zi qizil kartochka bilan maydonni tark etdi. Shundan so'ng Roma klubi hujumkorligini oshirdi. Vazanola 1-taymda qo'shib berilgan daqiqalarda hisobni tenglashtirdi 1-1. 88-daqiqada esa Valpato tomonidan kiritilgan gol Romani 2-1 hisobda oldinga olib chiqdi. O'yinning so'nggi daqiqalarida El Sharavi tomonidan kiritilgan gol Romani 3-1 hisobda muhim g'alabasini ta'minladi. Uchrashuvda hamyurtimiz Eldor Shomurodov 83 daqiqada zaxiradan maydonga tushib hech qanday samarali harakat amalga oshira bilmadi. Ushbu g'alabadan so'ng Roma jamoasi 25 ochko bilan Italiya A seriyasida 4-chi o'rinda bormoqda. Biz esa Mourinho'dan Eldor Shomurodovga ko'proq o'yin amaliyoti berilishini kutib qolamiz. Dasturimiz so'ngida videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videoroliklarimizni ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling deb qolamiz.